agrar universitetdagi yong'in lavozimini tark etgan allamjonov bozor tamoyillariga o'tayotgan tez yurar poyezdlar va jahon kosmos haftaligi assalomu alaykum mamlakatimizda kun davomida yuz bergan va kun uzda yoritilgan muhim voqea hodisalar tafsilotiga to'xtalamiz toshkent davlat agrar universiteti hududida 30 sentyabr oqshomida yirik yong'in sodir bo'ldi 2 soat davom etgan yong'inni o'chirish operatsiyasiga favqulodda vaziyatlar vaziri abdulla Qoldoshovning o'zi voqea joyida rahbarlik qilgan hodisa oqibatida tan jarohati ta olgan va halok bo'lganlar to'g'risida favqulodda vaziyatlar vazirligiga ma'lumot kelib tushmagan qayd etilishicha yong'in haqidagi xabar soat 20:10 da kelib tushgan bo'lib yong'in qutqaruv ekipajlari soat 20:17 da hodisa joyiga yetib borgan favqulodda vaziyatlar vazirligi xabariga yon xabar ko'ra yong'in 30 sentyabr kuni soat 21:36 da qurshab olinib 22:10 da o'nda batamom o'chirilgan rasmiy axborotda qancha maydonni qamrab olganiga aniqlik kiritilmagan favqulodda vaziyatning ehtimoliy sabablari ham noma'lum bo'lib qolmoqda toshkent viloyati ichki ishlar boshqarmasi qibray tumanida joylashgan toshkent davlat agrar universiteti hududida sodir bo'lgan yong'in holati yuzasidan jinoyat kodeksining 259 moddasi 2 qismi yong'in xavfsizligi qoidalarini buzish bilan jinoyat ishi qo'zg'atib tergov ishlari olib borilayotganini ma'lum qilgan

rasmiy xabarda komil ismoilovich bilan yaqindan ishlagan ko'p sonli hamkasblarimiz qatorida uning kasbiy mahoratini yuksak baholab kelgusidagi faoliyatida ulkan zafar va muvaffaqiyatlar tilab qolaman deyilgan xabarda prezident yordamchisi saida mirziyoyeva ham komil allamjonovning kelgusidagi faoliyatiga omad tiladi o'tgan 2 yil davomida prezident bergan barcha topshiriqlarga mas'uliyat bilan yondashib davlat va jamiyat uchun muhim katta loyihalarni amalga oshirdingiz matbuot va ta'lim tizimini takomillashtirishda o'z hissangizni qo'shdingiz va katta natijalar ko'rsatdingiz buning uchun sizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz ishonamizki siz boshlagan loyihalar kelajakda albatta o'z mevasini beradi sizga fidokorona xizmatingiz va professional ilmingiz uchun chuqur minnatdorchilik bildiramiz kelgusidagi har qanday yangi faoliyatingizda omad yor bo'lsin katta rahmat sizga degan mirziyoyeva o'z navbatida alamjonov mamlakat manfaati yo'lida prezident shavkat mirziyoyev rahbarligida xizmat qilish imkoniyati va bildirilgan ishonch uchun minnatdorchilik bildirdi u davlat rahbari belgilab bergan maqsadlar va g'oyalarga chin yurakdan sodiqligini yana bir bor ta'kidlab o'tgan siz bilan birga ishlab katta natijalarga erishganimizdan faxrlanaman men xususiy sektorda faoliyatimni davom ettirib iqtisodiyotning muhim sohalariga zamonaviy texnologiyalar investitsiyalar jalb qilishni rejalashtirmoqdaman bu orqali yurtimiz ravnaqi va taraqqiyotiga o'z hissamni qo'shish niyatim bor degan allamjonov yuqori tezlikdagi va tez yurar poyezdlarda yo'lovchi tashish xizmati tariflari erkinlashtiriladi narxlarni davlat tomonidan tartibga solish amaliyotidan voz kechilib bozor tamoyillari asosida tartibga solish mexanizmi joriy etilmoqda oliy majlis senati yalpi majlisida temir yo'l transporti to'g'risidagi qonun ma'qullandi qonunda temir yo'l transporti tushunchasi qayta ko'rib chiqilib yangi tahrirda bayon etilmoqda bunda temir yo'l transporti umumiy foydalanishdagi va umumiy foydalanishda bo'lmagan turga ajratilmoqda umumiy foydalanishdagi temir yo'l infratuzilmasidan foydalanish tartibi va infratuzilma operatori faoliyati tartibga solinmoqda hamda tashuvchilarning huquq va majburiyati mustahkamlanmoqda temir yo'l transportida bozor tamoyillari asosida erkin shakllantiriladigan tariflar aniq belgilanayotgan bo'lib unga ko'ra yuk vagonlarini taqdim etish yuqori tezlikda harakatlanadigan va tez yurar poyezdlarda yo'lovchilarni tashish xizmatlari tariflarini davlat tomonidan tartibga solish amaliyotidan voz kechilib bozor tamoyillari asosida tartibga solish mexanizmi joriy etilmoqda narxlari davlat tomonidan tartibga solinadigan mahalliy yo'nalishlarda yo'lovchilarni tashish xizmatlarini ko'rsatishdan ko'rilgan zararlarni davlat byudjeti hisobidan kompensatsiya qilish tartibi joriy etilmoqda o'zbekistonda 4-10 oktyabr kunlari butunjahon kosmos haftaligi tadbirlari bo'lib o'tadi birlashgan millatlar tashkiloti bosh assambleyasi tomonidan 1999 yilda imzolangan rezolyutsiyaga muvofiq har yili oktyabr oyining dastlabki 10 kunligida dunyoning yuzga yaqin davlatlari mazkur sanani keng nishonlaydi o'zbek kosmos agentligi ham butun jahon kosmos haftaligi doirasida ko'plab yirik loyihalarni amalga oshiradi xususan 4-10 oktyabr kunlari toshkent city Mall markazida kosmos tarixiga ge bag'ishlangan maxsus ko'rgazma o'z ishini boshlaydi 5-6 oktyabr kunlari toshkent shahridagi turin politexnika universitetida o'zbek kosmos agentligi va nasa hamkorligida tashkil etilayotgan yirik nasa space apps Challenge 2024 ming yigirma to'rt hakatoni bo'lib o'tadi unda ikki yuz nafardan ziyod yoshlar qirqga yaqin jamoalarga bo'lingan holda o'z loyihalarini ishlab chiqadi bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz aynan shulardan iborat edi ertaga ko'rishguncha omon bo'ling